Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ha? Hozir avtosalondan olib chiqdim. Kechqurun bitta o'tirishmadan hali raqamim olmaganman. Ha, salom. Ha, kechqurun 6 tilida ko'rishamiz shu choyxonada. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Biz hali shahar obodonlashtiramiz, shu endi ko'rinib turibdi. Ishimiz shuda, ishimiz. Hali daraxtlarni kesamiz-da, shunaqa tirichilik. Siz anu shuna ko'chaga kirib yurishda qora malib o'tirgan ekan, shunaqa hidlari kelib turibdi. Ha, ha. Sizga o'sha raqam taqilmagan. Ha, yeng rasa chiroyli ekan. Chiroyli, chiroyli. Juda rasa chiroyli ekan. Shaligi bizga kesayotgan daraxt tegiga qo'yib qo'yibsiz-da, shuni. Vo, olib turish kerak mashinani? Yo'q, endi kerak emas. Foydasi yo'q. Nega? Kesib bo'ldik daraxtni. Kesganimizda o'sha ozgina qirildimi, nima bo'ldi? Qirildimi mashina, nima bo'ldi? Endi nima deganingiz? Endi qirilib ketgani yo'q u mali bu. Mana ishlab chiqarayotibdi-yu zavodda. Endi nima deganingiz u? Faqatgina salgina o'sha yo'q endi mashinangiz salgina. Sal. Yo'q. Mayli, men bora qolay ishga. Sal. Yangiga nima deb boraman?